hayitga tayyorgarlik ko'rayotgan ayol tovuq olgan do'konga boradi ko'pchilik erkaklar e'tiqofda ayol erining e'tiqofdan chiqishiga tovuqdan dimlama qilib qo'ymoqchi edi hayit arafasi bo'lganligi sababli do'konlar bo'shab qolgan payt edi tovuqdan qoldimi so'raydi ayol ha bor deb muzlatgichdan bitta tovuq chiqarib taroziga qo'yadi sotuvchi muzlatkichda boshqa birorta ham tovuq qolmagan edi atigi shu bir dona tovuq bor edi xolos tovuq bir yarim kilo edi sal kattarog'i <imitation> bormi so'raydi ayol ha bor deb sotuvchi tarozidagi tovuqni muzlatkichga qaytarib soladi va shu tovuqning aynan o'zini yana taroziga qo'yadi bu gal tovuq roppa rosa ikki kilo edi qanday qilib deysizmi tarozidan uradiganlar uchun bu cho't emas edi oddiy ish edi sotuvchi taroziga tovuqni qo'yib pichoqning uchi bilan tarozini bosib turadi shu tariqa tovuq roppa rosa ikki kilo chiqadi ayol xursand bo'lib ketdi iltimos ikkala tovuqni ham menga bering dedi ayol sotuvchi esa boshini muzlatgichga tiqib bo'ynini eggancha uzoq qolib ketadi shunga aytadilarda yolg'onning umri kalta deb aziz ro'zador birodarlar poklanish oyining tugashiga sanoqli kunlar qoldi deyarli tugadi tavbaga shoshilaylik yolg'onning hamma turini tashlaylik tark etaylik iymon bilan yolg'on bir joyda turmaydi iymon bilan yolg'on jamlanmaydi iymon bilan yolg'on murosa olmaydi hayit kuni ustingizga qimmatbaho yangi kiyim kiysangizu ichingiz yolg'onga to'la bo'lsa bu hayit sizniki emas bu bayramning sizga aloqasi yo'q hayit ko'ylagi toza ko'ngli kirlarning bayrami emas suyunishga erta hayitingiz shodon hayotingiz farovon shodmon bo'lishini istasangiz iymon joylashgan qalbga yolg'onni aslo yaqinlashtirmang ramazonni istig'for va tavba bilan yakunlang jalol ibrohim madinai munavvara bir ming to'rt yuz qirq uchinchi hijriy yil yigirma sakkizinchi ramazon juma kuni vallohu alam